Hop, uchinchi variant 2024, 31 ming yurgan. Mashina holat zo'r. Xo'p, полный чехол lar, keyin bunda propan gazi zo'r qo'yilgan. Ko'rsataman hozir. To'rtinchi поколение bu? Ha, to'rtinchi поколение gaz qo'yilgan. Propan gazni yaxshi variant qo'yilgan. Bitta заправка 600 kilometr yuradigan qo'yilgan. Mana bunaqa. Nechtalik shunda bu? Я не верю в любовь. В небе так много звезд. Mana bunaqa bitta заправка da 600 kilometr yuradigan propanni zo'r qo'yilgan. Xudo xohlasa, 600 kilometr yurib beradi. 600 kilometr bemalol yurib beradi mashina. Qancha? Mashinada qarang, заводской hozir ko'ryapmiz. Mana shunda пятно shubha ketyapti. Mana shunda ichiga o'tmagan. Mana shunda заводской пятно si bor, ko'ryapmiz. Ну, bitta qo'l haydalgan, og'aynimiz haydagan buni. Salondan olib haydagan. Bundoq qaraganda ko'rmayapti. Bundoq tekshirganda mana shunaqa chiqyapti, ha. Dori Bu yechilmagan заводской o'zi? bo'lyapti. Yo'q, hech qanaqa yechilmagan, hech narsa. Butun turibdi. Faralar o'ziniki. O'ziniki, hammasi o'zinikida. Buni 12 100 ga naqd bo'lsa, savdosi bor, gaplashamiz. Savdosi bor. Buni ham shu bank anaqaga chiqarib berasiz. Да, bank bo'lsa, buni 1200 dollar bilan qilib beramiz. 1400 yozgandik, 1400 emas, 200 dollar скидка, 1200 bilan nomiga chiqarib beramiz.